Sasha Arapov Roblox kanaliga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan biz mana shu parkurlardan, obbilardan qochishga harakat qilamiz. Sizlar bilan bitta o'zim. Doim ham video запись bo'lyaptimi ko'rdim. Запись bo'lyapti ekan. Запись bo'lyapti ekan. Endi sekin уже parkurni ham boshlashimiz mumkin. Biz bu eski maktab bo'ladi. Bizni quvlaydi bitta ustoz. Shu ustozdan qochishimiz kerak. Bizga misol beradi. Mana bu men. Mana yovuz ustoz. Bizga misollar beradi. Birga bir 3 yozib qo'yganmiz. Mana keyin ustoz chiqib ketgan, biz qochib ketishimiz kerak bo'ladi darsdan. Mana ochildi, endi tezda chiqamiz. Qo'ng'iroq chalinadi, tezroq chiqishimiz kerak. Endi hozir biz mana bunaqa joylarda, ana yovuz ustoz. Mana bunaqa joylardan o'tishimiz kerak bo'ladi. Ana u kelyapti endi. Bu xohlagan tarafga yuraverar ekan u. Mana zinaga chiqib olishimiz kerak. Bu yovuz ustoz bizni quvlaydi. Tezda zinaga chiqib olishimiz kerak. Muncha tez yuryapti bu. Trubalardan o'tamiz. Anaqa yiqilib tushibdi ana. Trubalardan o'tamiz. Sizlar albatta video boshlamasdan oldin kanalga like va obuna bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Yana boya yovuz ustoz kallasimi? Ne? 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 Mana boyagi yovuz ustoz kallasi. Endi mana shu parkurlardan o'tyapmiz. Maktabdan qochib chiqib ketishimiz kerak. Bu yovuz ustoz maktabidan qochib chiqib ketishimiz kerak. Bu mana basharasi. Ketaman. Endi qayerga mana turbalarga tushammi? Yuring. Tushib ketsak lekin mana bu pastga tushib ketamiz, keyin o'lamiz. Boshqa burilish kerak. Anaqa burilish kerak, anaqa qochish uchun. Tentak. Tushib ketdim. Bittayam tushib ketmayman dedim. Chiqmayapti. Iyog'dagini ham qilsa bo'larkan. Ikkita joymi? Ikkita joy ekan. Ikkita eshik ochilishi uchun ikkita joy ekan. Bu yoqqa kelyaptimi? Давай, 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 давай. Bosamiz. Endi ikkinchisini ham bosish kerak ekan. Давай bosamiz, endi sekin boramiz. Yiqilmasdan asosiysi sekin boramiz. Buni ham shunday bosamiz, ikkitasini bosish kerak ekan. Ana endi sekin anamga borsak ham bo'laveradi endi. Eshik oldiga qarab borsak ham bo'laveradi. Mana shu yerdan tekis ketamiz, yiqilmasdan. Ana eshiklar ochilibdi, ikkitasini bosish kerak ekan mana. Hozir shuni o'z inglizchaga o'zgartirib olay. Mana yoqda hozir inglizcha chiqmaydi. Hozir obunachilar. Mana obunachilar, mana zapis ketyapti. Mana eshiklar ochildi. Hozir uni o'qib olishimga mayli, ruscha turaversin. Turaversin. Bu ham уже bizdan o'tib ketdi-da bu ham. Nima qilish kerak edi siz bu? Shuni hozir tepaga chiqish, tepaga o'tib ketyapti. Voy, lazerlar bor ekan. Ko'rmay qolibman obunachilar. Kallam tepada qolib ketdi. Ketdik. Menga albatta druza tashlab qo'yishlari mumkin. Hammanglar druzanglarni olaman. Давай, давай. Okey, nice halal. Okey, давай. Obunachilar, bundan qanday o'tamiz? Bundan qanday o'tish mumkin? Честно. Qanday o'tish mumkin yana? Mana shu birinchi kameradan o'tib ko'raylikchi. Bu yoqqa. Nice, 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 nice. Okey, okey. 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 Okey, nice halal. Okey. Kallamiz tiqilib qoldi. Endigina o'tdim. Okey. Okey. Давай, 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 давай. Shu o'rtada o'tishimiz kerak. O'tdik, easy. Easy bakka. Easy bu yoqqa. Kitoblarga tegib ketmasdan qopqon bor ekan. Bu daftarda ham qopqon bo'ladimi? Sekin tegilmasdan o'tamiz. Запись bo'lyaptimi, shuni ko'ringlar. Запись bo'lyapti ekan. Shuni bu yoqqa kirish kerak ekan. Bu yoqqa kirish kerak ekan. Nariyoqqa borish kerak emasmidi o'zi? Ko'rib, kirib ko'raylikchi. Mana shu yoqdan o'tish kerak ekan. Yoki uni tugmani bosib yana qaytish kerakmi deymanda. Shunaqa yo'q. Nima bo'ldi hozir? O'ldirib tashladimi bu? Tushunganim yo'q. Yoqqa borish kerakmi, bu yoqqami? Bu yoqqa borib ko'raylikchi. Bu yoqda ham yo'l bor ekan-ku. Voy, tushib ketganimda. Yana yo'ldami? Ha, mana yoqqa o'tish kerak ekan. Ey! Nima bo'lyapti? Hozir qo'yib o'tib olishim. Mana obunachilar bittada o'tib oldik. Mana obunachilar bittada o'tib oldik. Mana endi yana mana parkurlar bor endi. Mana parkurlar bor. Bulardan o'tishimiz kerak. Va yoki bu yoki u debdi-da. Bu bitta salgan yuraylik. Qani avtomatim? Obunachilar qiynalib. Bo'ldi, men nima eshik ochilmayapti? Qo'rqib ketibman. Obunachilar ozgincha qolib videoni shunday pauzaga qo'yib olib 5 minut. Mana obunachilar videoni ham boshlab oldim. Ozginagina pauzaga qo'ydim. Mana ozginagina pauzaga qo'ydim videoni. Hozir buni biz qilib qo'yishimiz kerak ekan. Yursa bo'lar ekan, bu qaytaruvchi bu. Bunga teginsak yana sekin borib shuni tashlaymiz. Bo'lganira. Ye. Sakrash ishlamadi. Menda nimagadir sakrash kichkina bo'lib qolganda obunachilar, sizlar albatta kanalga like obuna bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. 45 ta bo'lib bizani endi tezroq 50 ta obunachi bo'lishimiz kerak. Hammanglarga podpis tashlab qo'ydim. Podpis tashlaganlar ko'rinib turadi. Menda hammaga tashlab qo'ydim. Вообще parkurda nolmanmi men? O'zimni to'laman. Ana sakrash kichkina bo'lib qolgan. Qanday kattalashtirish shuni kommentga yozib ketsanglar, shuni kattalashtirib olaman-da. Roblox'li. Qanaqa yo'q? Roblox'li. Obunachilar agar kimda Robux bo'lsa menga donat qilib yuborsin, men nikim bor. Shu menga sent Robux qilib bersa, kimdir menga sent Robux qilib bersa yaxshi bo'lardi obunachilar. O'shalarda oling. Ana shular. Oson bo'ladi. Keyin. Shuni menga kimda agar Robux bo'lsa menga tashlab yuborsanglar, albatta qaytaraman. Qachondir bo'lsa ham. Menga hozir Robux juda zarur. Bu yoqqa ham olib kelish kerak ekan. Kimda agar Robux bo'lsa, menga shunday send Robux qilib tashlab yuborsin. 20-30 ta bo'lsa ham menga hozir juda zarurda Robux. Shunga tashlab yuborsanglar yaxshi bo'lardi. Tashlab yuborsanglar yaxshi bo'lardi. Ha, gaplash. Yana biz sekin pastga tushishni boshlayapmiz. Mana hozir yanada pastga tushyapmiz. Boya parkurni o'tib bo'ldim. Bu yerda tez tushsa bo'lmasmikan? Mana yoqqa tiqilib olsa bo'lar ekan. Bak. Bak. Men birinchi tushdim. Men yerda o'tishimiz kerak endi o'zimizlar. Kimda agar Robux bo'lsa menga tashlab yuborsin. Nikim bor, nikim mana beraman nikim. Mana shu men nikim bo'ladi mana. Arapov Robux, pastdagi ulug' Robux 214 ga tashlab yuborsanglar yaxshi bo'ladi. Mana shu men nikim. Ulug' Robux 214. Mana yoqqa ketib qoldi, mana bunaqa aylanay degan. Mana shu yoqqa ketib qoldi. Sekin o'tamiz, birinchilik hisobidan o'tamiz. Bu yovuz ustoz zararli analarida sehrlar. Mana bu yoqqa ketib qolyapti. Videoni keyin cho'zyapti. Bo'lmasa videoni yo'q. Mana bu yoqqa ketib qolyapti. Videoni pauza qilaman. Hammaga xayr, video tugadi, bor yo'qlik.